Samandar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz qalay bo'ldi? Ey, shuda endi. Qani ham bo'laydi. O'ljamiz yomon qiynaldi. Ha, juda ham. Mana o'ljamiz. Konsert olni xab bo'lishi yo'q, glamlisi. Yomon xafa qilib yuborarkansizlar, lekin keyin xafa bo'lish yo'qmish. Qanaqa qilib bo'ldi? Hamma yoqda qilar ishni qilib qo'yib keyin, yo'q, biz xafa bo'lish yo'q deb qo'yadi. Mana aktyorni dodasi mana hali ham ishonib ketdim. Mana odam yomon bo'ldi, lekin Sanjar aka o'zingiz qarang deydi. Hozir urush ketadi uylar. Ha, urmoqchi ekan o'zi, urmoqchi bo'lgan ekan. Ha, xafa bo'lish yo'qda, mana maksimum. Juda strashniy.